Videoda batafsil ko'ring, shu mahsulotni bepulga yutib olishingiz mumkin. Buning uchun kommentariyaga xohlagan so'zingizni yozing, 1000 ta layk yig'ing, shu mahsulotni bepulga olsangiz bo'ladi. Buni xarid qilish uchun Yandex Marketga kirasiz, qidiruv bo'limiga soch olish mashinkasi deb yozsangiz, har xili chiqadi. Aynan mana shu 86 ming so'mlik набор xohlaganingiz tanlaysiz, yoqqanini savatga qo'shasiz. Savatga qo'shganingizdan keyin promokod degan joyiga sizga 60 promokodini yozsangiz, 34 751 so'mga tushadi. Доставка si ham mutlaqo bepul. Yaqinlarga yuborib qo'yish esdan chiqmasin. Mahsulotni qo'lingizga olganingizdan keyin to'lov qilasiz. Bu mahsulotni kommentariya yozing, bepulga yutib oling.